Toshkentning avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida 15-19 iyul kunlari bir qator soha vakillari va xorijiy delegatsiya a'zolari bilan hamkorlikda poytaxt ko'chalarida nazariy va amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazilishi rejalashtirilgan edi va shu jarayon hozir davom etmoqda. Endi avtomobil yo'llarida tirbandliklar kamayishi mumkin, agar kuni kecha Rossiya Federatsiyasidan kelgan delegatsiya vakillari bilan qilinayotgan hamkorlik samara bersa. Shu munosabat bilan o'tkazilgan amaliy hamda nazariy mashg'ulotlarda yo'ldagi xatoliklarga urg'u berilib, ularni qanday bartaraf etish xususida fikr almashildi. Moskva shahrining transport hamda yo'l infratuzilmasini rivojlantirish departamenti vakillaridan iborat delegatsiya ayni kunlarda poytaxtimiz Toshkent shahrida bo'lib turibdi. Ushbu delegatsiyaning tashrif buyurishidan asosiy maqsad poytaxtimiz Toshkent shahridagi ayrim ko'chalar, yo'llar, chorrahalar umuman olganda transport vositalari hamda piyodalar serqatnovi bo'lgan hududlarda muammoli vaziyatlarni o'rganish, tahlillarni olib borish hamda tegishli takliflarni ishlab chiqishdan iborat bo'lib, yuqorida aytib o'tganimizdek, ushbu delegatsiya vakillari hamda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizlik xizmati mas'ullaridan iborat ishchi guruhlar tashkil etilgan. Ushbu ishchi guruhlar tomonidan tumanlar kesimida muammoli ko'chalar, yo'llar, chorrahalardagi vaziyat amaliy tarzda o'rganilmoqda. Rossiya Federatsiyasidan kelgan mutaxassislarning soni 20 dan ortiq, mashg'ulotlar esa 4 kun davom etishi rejalashtirilgan. Bu dastur 4 kunga mo'ljallangan va biz Moskvadan transport boshqarmasi delegatsiyasi bilan kelganmiz. Bundan tashqari, innovatsiya markazi xodimlari ham hamkorlik qilishmoqda. Biz o'zaro do'stlik aloqalarini mustahkamlash hamda yo'llarda hal qilgan ba'zi muammolarimizning yechimlari bilan o'rtoqlashish uchun bu yerdamiz. Ya'ni, maqsadimiz avvalroq qilgan xatolarimizni sizlar ham takrorlamasligingizni istaymiz. Men uchun bu kabi jarayonlar birinchi marta, lekin oxirgisi bo'lib qolmaydi. Mutaxassislar yurtimizdagi mazkur soha vakillari bilan birgalikda kunning birinchi qismida yo'llarga chiqib holatni ko'zdan kechirgan bo'lsa, uning ikkinchi yarmidan esa o'quv seminarlari o'rin oldi. Avtomobil yo'llarida harakatni tashkil etishni texnik vositalar bilan jihozlanishi, ya'ni yo'l belgilarining o'rnatilishi, svetoforlarning jihozlanishi, piyodalar yo'lakchasida piyodalarga qulayliklar yaratilishi, jamoat transportlariga alohida yo'laklar tashkil qilinishi, yo'l harakatini tashkil etishning vositalarining to'liq jihozlanishi bo'yicha outsourcing texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha Rossiya Federatsiyasidan kelgan mutaxassislar hamda professor o'qituvchilar tomonidan bilim va ko'nikmalarimiz almashinib, o'quv seminarlari o'tkazilmoqda. Muammolar aniq, bir nechta muqobil yechimlar ham taklif qilindi. Endi keyingi bosqich natija bo'lishi kerak albatta. Bu kun Shahzod Abdullayev, Sardorbek Yo'ldoshev, Toshkent.